Qashqadaryoda. Qashqadaryo. Qashqadaryoda rostakamiga Qashqadaryodanmi, aka? Borib kelding-ku yaqinda Qashqadaryoga. Ana shu Qashqadaryodan shu. Men Qashqadaryo. Qashqadaryoda. Qarshidansiz-a, Daryo? Yo'q, men Kitobdanman. Ha, Kitobdan ekan. Sen qayeriga borib kelding? Qarshiga borib kelgan G'uzorga. Eshit. Matizni qayerdan olding? Matizni. Matizni qayerdan olding? Enayni amidan oldim, bilmadingmi qayerdan olganim? Enayni amidan oldi. Aka, sumka. Yo'q. Qashqadaryoni qayeridan olding Matizni? Enayni amidan oldim deyapman. Yana enayni amidan oldim. Bilmaysanmi enayni ko'tiga sizga? Aka, Ha, sumka. qayerdan bilamiz biz? Onadan ketma xirromi. Ha, Matizni Qashqadaryoni qayerdan Lekin olding? bor-ku, aka, Matiz Miyam bor-ku. Matiz rostakamiga u. O'zbekistonga Matiz umuman mashinalar tushib ketgan deydi, ha? Da, shunaqa. O'zbekistonda hozir moshinlar tushib, amlar ko'tarilib ketibdi. Moshinlar tushib ketgan, O, amlar amni ko'tarilib. narxiga yetmay qolibdi Matizni narxi. O'ling, siz o'sha Matizni olib Matizni keldingiz. narxi tushib ketgan, amni narxi ko'tarilib ketgan. Bitta am sikish hozir 500 mingga. Siz o'sha Matizni olib keldingiz, ey, enasini emsin. O'zi ko'myor. Deli, meni shartdan, men bilan shartdan o'ynaysanmi yo'qmi? O'ynayman deng, o'ynayman. Yutqizasan baribir. Shartimni qilmasdan qochib ketasan, ey. Qilaman. Agar mana daryo daryo ursa, daryo ursa sikaman, chiqib ketaman. Daryo ursa qochib ketaman. Matiz Ko'rdingmi? laboyni sindirishdi. Ha? Matizni. Matiz laboyni sindirishdi. Matizni laboya, laboyini sindirsam keyin Sardor seni aminga sikadi Sardor. Aminga sikadi. Sardorni og'ziga beraman men. Enayni omini yebsan gapirma Sardor, enayni Ey, ko'tiga sikay. bo'ldi. Gapirma Yo'q Sardor, odamni enayni gapirmaylik, og'ziga Daryo, yalamasib iltimos. yuboraman. Gapirma Sardor, Yo'q odamni enayni gapirmaymiz. Yo'q odamni gapirmaymiz. Gapirma enayni amiga sikay. Matizni gapirma, enayni amiga sikay, Matizni gapirma. Matizni laboyini Enayni amini yebsan, enayni amini laboyini sindirib yuborishim mumkin, lekin Matizga qo'limni urmayman. Yo'q, Matizni laboyini sindirmasangiz og'zingizga beraman. Hay, mayli. Kelishdik. Yo'q, Laboy yo'q edi. Xursand. Voy jallod, xursand bo'lib ketdi. Voy Sherko'cha ham, Sherko'cha ham bir tiyin bo'ldi, san oldingda. Yo, yomon hitga chiqdi bu odam. O'sha ancha gaplashgan chiqdim-da, deylar, bilasiz-ku. Lekin omni sog'inganman. Om rangi qanaqa bular? Qanaqa ranglarni ko'rgansiz? Mayli, omdan gaplashaylik. Omni men eng yaxshi ko'rgan rangim shokolad rang. Qorachami? Yo'q. Ozroqdan, ozroqdan junchalari bo'lsa. Ha? Shokolad rang. Junchalari ham bunday ikki tarafga chiqib. Korичневый rangni yaxshi ko'radi ekanda bu, korичневый. Enayni omini yebsan, shokolad rangni yaxshi Shokolad ko'raman. rang deyapti. Qanaqa korичневый? Axir shokolad rang o'sha korичневый bo'ladi-da, Korичневый to'q boshqa narsa, korичневый bo'ladi. Ko'tingizni qisib o'tiring. Shokolad rangini aytyapti. She. Ana junchalar u tomonga, bu tomonga chopib tursa, ha? Qimillash qanday bo'ladi? Bitta, bitta. Menga qarang, dangani aytaman-da. Ha. Qiz bolamisiz yo olinganmi? To'g'risini ayting. To'g'risini ayting. Selkaman. Silkamisiz? Hech ko'rmas. Silkangizda kimlarni sikib qo'ymaganmi? To'g'risini ayting. Yo'q, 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 yo'q. Hech qachon. Ey harom. Yangi hayot qiziqib qoldim. Qayerdasiz? Jonim, qanaqa qilib berishni yaxshi ko'rasiz? Siz qanday ana opitni bo'lsangiz, o'shanaqa berishni yaxshi ko'raman. Podpiska bosaylik, hamma podpiska menga. Opit. Endi ancha qachon bo'ldi seks qilganingizga? Jonim, yomon sizga ishqim ketib qoldi. Men Dila chiq, enangni sizga o'zim bilan qolayda chiq. Chiq ket. Jonim, ot kim edi bu qizni? Ot kim edi? Zamira, asl ismim Zamira. Zamira? 2x. Zamira, jonim, mana bitta pul bilan siz bilan bir yil sikkizsam bo'ladimi? Bir yil. Qancha turadi? Asalim, bir yil. Yettita winimiz bor. Yettita Xohlasa, winimiz. xohlasa joniga bitta qo'shaman, jonim. Bo'ladimi, asalim? Yo, yana qo'shing, yana qo'shing. Asalim, endi qolganini Xudo bersin, jonim. Qolganini Xudo bersin, asalim. Menda borini beraman, asalim. Yo, salgina bu endi o'riga qarabdi. Jonim, asalim, yomon sizga ishqim uyg'ondi, jonim. Bir gaplashsak. Daryo, rahmat. Bir o'zim yashayman. 500 ta odam qilmang. Bir o'zim yashayman, Go'zal. asalim. Bir o'zim yashayman. O'ziz uyingiz bormi? Ha? Uyingiz bormi? Asalim, uyim bor, jonim, xohlaganingizni qilib solaman. Mana shunday desangiz, o'shanday qilib solaman. 5 yildan beri omlaringizni ko'zimga surkaman, va'da beraman. Omlaringizni ko'zimga surkaman. Qancha bo'ldimi om ko'rmaganingizga? 5 yil bo'ldi, jonim. Qanday solasiz? Mabodo men yechim yuborganimda сразу xafa bo'lmang, endi aybga buyurmang, uyat qilmang deb hop etib obormaysizmi? Olaman. Agar bunday dahshat bo'lsa, olaman. Olayotgan xarakteringiz ham bormi? Oy, конечно, erkakni uyatmas-ku. Jonim, 41 yildan beri ana shu narsani kutib yuruvdim. Bir gaplashaylik, iloji bo'lsa. Bitta tilingizni ko'rsating, bo'ldi, kelishamiz. Tilim yo'q, tilimni operatsiya qilib olib tashlaganman, asalim. Ikkalamiz bir kelishaylik. Bitta tilingizni ko'rsating. Jonim, men shunday sikkim keldi. Oy, ay, menikini qo'zg'atib yuboryapsiz-ku. Uyg'ondimi? Suvlar oqib ketdi hozir. O, blokka ketib qolmanglar yana. Barmoqni yarim bo'g'im uring, yarim bo'g'im uring, jonim, yarim No, bo'g'im. til, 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 хочу, til, til. Barmoq bo'lmaydimi? Tirnoq kirib ketadimi? Yo, til boshqachada. Jonim. Maza, ha, tilni tiqish. Bundan ham mazali narsa bu, jonim. Bundan ham mazali narsa bu. Конечно, undan maza narsa bo'ladimi? Shu yalaydi deydi. Zubayr yalagisi kelib kutyapti. Zubayr yalagisi kelib kutyapti. Siz tiqasiz, men tiqtiraman. Shu yosh